Маринованные грибы ni yaxshi ko'radiganlar bormi? Mana qaranglar. Vau. Yeb ko'ramiz. Bismillah. Hozir bir sekund. Bizda mana shunaqa narsa bor, shunaqa bankalarni ochgan. U ochildi. Oo. Uksusli hidi kelyapti. Vau. Bismillah. Mana qaranglar. Sho'rtakkina ekan и ko'proq uksusda ta'mi kelyapti. Menimcha tuzni sal ko'proq solvorishgan shekilli. Sho'rtak bodringga o'xshab qolibdi. Sho'r narsalarni yaxshi ko'radigan odam maza qilib yesa kerak. Qo'lda yeb ko'ramiz. Menimcha bu tuzlatilgan qo'ziqorin bo'lsa kerak. Lekin yaxshi ekan. Lekin men qo'ziqorinlarni ko'proq qovurib yeyishni yaxshi ko'raman.